Mashina zo'r bo'lsa, narxi yaxshi, yvosh bo'lsa, bozor tanlamaydi, ko'chada ham ketaveradi. Hyundai Sonata mashinamiz 2023 yil mashina, salondan chiqqan va 2022 texpasportda yozilgan, kuzov ham 2023 bo'lyapti. To'rtinchi pozitsiya, 2 litrlikni eng fuli. Сиденья lar полный кожа, обдув, обогрев, hamma narsa bor. Balonlar holatini ko'rib turganinglardek, to'rtta yangi, yumshoq, yaxshi balon taqilgan mashinaga. Tepada panorama lyuklari bilan бесключевой доступ, полный mashinani ko'rib turganingiz, сиденья lar электропакет, multimedia, мультифункциональный rul, hamma narsasi bor mashinada, тонировка larigacha bor. Oldilari bron qilingan, bitta oldi kapotda краска bo'lyapti, qolgan joylari toza. O'zinglar uchun bemalol ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Пробег i 94 ming bo'lgan. Mashinani narxini 21 ming bo'lsa, xudo xohlasa, baraka qilib yuboriladi. Telefon nomerimiz 99 150 05 00. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Tepasiga kelib savdo qilib, hayitgacha agar успеть qilinadigan bo'lsa, notariusini qilib beraman deb aytdilar egalari. Mashina holati juda ham tiniq holatda. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Yurakchan qizartiramiz va kimga ravo ko'rsa, o'shanga tashlab qo'yamiz.